Qonunchilik talablariga ko'ra o'z xizmat vazifasini bajarayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabiga barcha fuqarolar bo'ysunishlari shart. Bundan tashqari ularning xizmat vazifasiga xalaqit qilishga hech kimning haqqi yo'q. Farg'ona viloyatida ichki ishlar xodimlariga tahdid qilishi bilan bog'liq ikkita holat yuz berdi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmatining 2 nafar xodimi Farg'ona shahar markaziy dehqon bozorida xizmat olib borayotgan paytda piyodalar yo'lakchasida harakatlanayotgan ayollarni Gentra rusumli avtomashina turtib o'tib ketadi. Xodimlar ayolga tibbiy yordam ko'rsatish uchun shifoxonaga jo'natayotganlarida shu hududda savdogarlik bilan shug'ullanuvchi fuqaro ularning xizmat faoliyatiga noo'rin aralashib, turli xil so'zlar bilan haqorat qiladi. Hatto u xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay, qochishga urinib shu hududdagi go'sht rastalarining biridan oshxona pichog'ini olib xodimlar dan biriga tashlanib, unga tan jarohati yetkazadi. Qo'qon shahrida ham yuqoridagi kabi holat ro'y beradi. Shaharning Mehnatobod ko'chasida mast holda baqir-chaqir qilib janjal ko'tarayotgan fuqaroni tartibga chaqirish uchun profilaktika inspektori va uning jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchisi yetib borishadi. Lekin mast holdagi tartib buzar xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay, qo'lida bo'lgan bolta bilan profilaktika inspektoriga tan jarohati yetkazadi. Qizim bilan janjallashdik. Keyin chiqib ketdim. Xonasiga chaqirishdi, men bolta bilan qarshida qilib jarohat yetkazdim. Kechiringlar. Iltimos, men endi ichmayman boshqa. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan Farg'ona va Qo'qon shahar prokuraturalari tomonidan gumonlanuvchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.